Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlarga juda ham mazali kremlardan biri, marojniy krem tayyorlab ko'rsatib beraman. Tez tayyor bo'ladigan kremlardan biri. Buning uchun bizga 200 ml 33% li slivka kerak bo'ladi. Ko'pirtirishni boshlaymiz. 5 minut, 7 minut ko'pirtirganimizdan keyin qattiq pik hosil bo'ladi. Ichiga karamel aralashtiraman. Uy sharoitida tayyorlaganman. Karamel retseptini videoni tagida opisaniyada qoldiraman. To'liq videosi bor, kirib ko'rishingiz mumkin. Karamelni kremga aralashtirganingizda juda ham mazali bo'lib chiqadi. Karameldan 200 gram qo'shdim. Yana 1-2 minut baxilmasda buguncha mikserlab olamiz. Shu tayyorlagan kremimdan bitta tortni ichlarini kremlab, ustilarini tekislab yasatishga ham bemalol yetadi. Mana krem tayyor. Ko'rganingizdek qattiqqina krem bo'ldi. Tortlarga gul chiqarishga ham to'g'ri keladi. Formasini yo'qotmaydigan krem bo'ladi. Juda ham mazali kremlardan biri. Albatta tayyorlab ko'ring, sizga yoqadi degan umiddaman. Videoni yoqqan bo'lsa like bosing va kanalimga obuna bo'ling. Keyingi videolarimni ko'rishguncha omon bo'ling.